İşq mazarda, dil azarda, ar bazarda, arzon namus. Aytilmay izhor, aldadim akkor. Takror va takror, sarson namus. Qalbim uzlarga, soxta so'zlarga, namussizlarga, yolg'on namus. Tashlab ketilgan, qadri to'kilgan. Bugün keçilgen iman mı namus, arzan mı namus, sarsan mı namus, namussizlerge yalgan mı namus, teşlep ketilgen ey, kadri tökilgen ey, bugün keçilgen ey, iman mı namus. Alo. Alo. Nima qilyapsan? O'tiribman, shirinligi. Alisherchi? Afsuski, hamrohim uxlab qoldi. Jinnimisan? Kulyapsanmi? Uxlagan bo'lsa, nega shirinlik yeb o'tiribsan? Shunchaki, uxlashlarini tomosha qilyapman. Aljiramasang-chi, u tayyormi? Ha, allaqachon tayyor. Unda ishga kirish. Vaqt yo'qotma, bo'la qol. Xo'p. Nima ona qarayapsan? O'ylayapman-da. Nimani o'ylayapsan endi? Siz bilan ajrashsam, Kamronga kim otalik qilar ekan deb o'ylayapman. Lekin bekor shuna qilyapsan-da. Noto'g'ri qilyapsan. Bilaman. Lekin chidolmayapman. Chidashga majburmiz. Men seni borincha qabul qildimmi? Endi sen ham meni borimcha qabul qilishing shart. Siz baribir meni tashlab ketsangiz-chi? Gulnora bilan bo'lib ketsangiz-chi? Unaqa bo'lmaydi. Sizlarni tashlab qo'ymayman hech qachon. Sen bunaqa o'zingni qiynab yuravermaging-da, bitta qarorga kelgin. Keyin o'shani qilgin. Nima deysan? Nima ham derdim? Rozi bo'lishdan boshqa yo'lim ham yo'q. Dadajon, ahvolingiz yaxshimi? Ha, yaxshiman qizim. Nimaga hech narsa demayapsiz? Ertalabdan beri hech narsa yeganingiz ham yo'q. Yaxshimisiz? Xavotir olyapman sizdan. Xavotir olma, men yaxshiman. Alisher akam nima dedilar o'zi? Nimaga buncha o'ychan bo'lib qoldingiz? Qizim. Chunki shunga yarasha sabab bor, qizim. Ikki o'tda orasida qolib ketdim. Dada, iltimos. Go'zal. Shoshma, qizim. Hozir xonangga chiqqanda sen boshqa hech narsani o'ylama. Men oldin o'zim obdon o'ylab ko'rishim kerak. Bu haqda keyin gaplashamiz. Xo'p. Ha. Aytgancha. Alisher bilan hozircha ko'rishmay tur, tushundingmi? Nimaga? Ko'rishma deganda, lekin ko'rishmaginda. Nimaga degan savolingga umuman o'rin yo'q. Men senga kimman o'zi? Uzr, dadajon. Oldin men bir qarorga kelaman. Ana undan keyin gaplashamiz. Xo'p, bo'ladi. Xo'sh. Nima demoqchisan? Abdulla aka, men go'zalni qo'lini... To'xta. Davom etma, kerak yo'q. Men bunga qarshiman. Buni gaplashgandan ma'no yo'q. Bilasan, go'zalni haqiqiy yeri bor.
Men uni egasiga qaytarib topshirishim kerak. Shunaqa deng. Demak, go'zalni Farhodga qaytarib berasiz. Xuddi shunday. Yaxshi. Juda ham yaxshi. Xo'p, mayli, Abdullaga sizga bir savol bersam. Xo'p, ber savolingni. Go'zal, aslida Farhodga qanday xotin bo'lib qolgani esizdami? Buni bilaman. O'sha paytda to'g'ri, Farhod nomardlik qilgan. Meni qamatmoqchi bo'lib go'zalga tazyiq o'tkazgan. Qoyil. Shuni bilib turib indamay yuribsiz. Bo'lar ish bo'ldi, Alisher. Endi ularning orasida farzandi bor. Keyin allaqachon ular er-xotin bo'lib bo'lishgan. To'g'ri. Er-xotin bo'lishgan. Xo'p, keyinchi. Abdullaka, keyin nima bo'ldi? Go'zallik sog'ib qoldi, ha? Farhod uni uravergandan keyin go'zalni esog'ib qoldi. O'zini o'ldirmoqchi bo'ldi bir necha bor. Abdullaka, agar hozir bitta-bitta sanaydigan bo'lsam, go'zal bir necha bor o'zini o'ldirmoqchi bo'lgan. Shunaqami? Shunaqa. Qizingizni o'limigacha sabab bo'lgan Farhod, buni juda yaxshi bilasiz. Keyinchi. Keyin Farhodni deb Janona bilan muammo bo'ldi. Bunda go'zal aybdor bo'ldi. Vaholanki go'zalni bu yerda umuman aybi yo'q edi. Yana birov bilan don olishib yurib, Farhod kayf safo qilib yuribdi. Yana nima bo'ldi? Yana go'zal aybdor. Yana kaltak go'zalni boshida sindi. To'g'ri. Farhod o'zicha qahramonlik qildi. Hammaning ko'zida u oq, lekin o'zini aybini o'zi yuvdi. Abdullaka, mana sizga savol. Go'zal Farhod bilan yashayotgan paytda qaysi kuni sizni oldingizga jilmayib kelgan, xonadoningizga jilmayib kelganini ko'rdingiz? Biror marta shunaqa bo'ldimi? Menimcha bir kun ham unaqa kun bo'lmadi. Bo'lmaydi-yam. Yo, men bir narsaga hayron qolyapman. Bu narsalarni hammasini siz o'zi juda ham yaxshi bilasiz. Lekin bilib turib nimaga go'zalni do'zaxga tashlayapsiz? Men shuni tushunmayapman, Abdulla aka. Men sizga aytayapman. Agar shu tarzda ketadigan bo'lsa, qizingizni o'ligini o'sha xonadondan borib olib kelasiz. Men ishonch bilan aytayapman sizga. Men go'zalni juda ham yaxshi bilaman. To'xta, qayerga ketyapsan? Qo'yib yuboring. Nima bo'ldi senga? Qo'yib yuboring. Qayerga ketyapsan sen? Uyimga ketyapman. Alisher, nima bo'ldi? Ishni tugatdingmi? Yo'q, men bu ishni qila olmayman. Nimaga qila olmaysan? Qila olmayman dedim, vassalom. Qila olmayman. Meni bu ishga aralashtirmang. Yaxshi. Unda men hozir chiqib uni o'ldiraman. Keyin hammasi tugaydi. Bilganingizni qiling, meni tinch qo'ying. Hammasi jonimga tegib ketdi. Shunaqami? Meni ham jonimga tegib ketding. Yo'qo. Balo bormidi senga bu ishlarga aralashib? Bo'ldi, o'yin tugadi. Bunga endi nuqta qo'yish kerak. La'natim, uncha joning qattiq bo'lmasa seni. Uloqol. Thank you.
Nima bo'lgan o'zi? Ataylab ichimni qizdirish uchun ko'tarmayaptilarmi? Go'zal? Ha qizim? Men dadam bilan gaplashdim. Xo'sh. Dadam Alisher akamga tegishimga rozi bo'ldilar. Rostmi? Voy qizim, qizalog'im, aytdim-ku senga hammasi yaxshi bo'ladi dedim-ku. Dadang o'zlari shunaqa dedilarmi? Yo'q, lekin gaplardan men tushunib oldim. Ay qizim, ey. Biroz o'ylab olishim kerak dedilar. Voy, zo'r bo'pti qizim. Alisher nima deyapti? Ey, bilmasam, shuni bila olmayapman. O'zlariga qisam olmayaptilar. Ha, endi bantdirdi qizim. Ha, bo'pti, men hozir ularga xabar jo'natib qo'yay. Zo'r bo'pti. Hammasi hal bo'ldi. Ko'ngliz xotirjam bo'lsin. Sizni sevaman, Alisher aka. Voy oyjon, assalomu alaykum. Yaxshi dam oldingizmi? Va alaykum assalom. Chidasa bo'ladi. Nega bu yerda turibsiz? Keling, o'tiring. Qachon keldingiz? Nima? Qayoqdan men uy dedim-ku, oyjon. Kecha tunda uyga keldingizmi? Men kelmadingiz deb o'yladim. Yo'q, nega kelmayman, oyjon? Bilmadim. Sizdan har narsa kutsa bo'ladi, kelin. Yo'q, oyjon, uzr. Biroz kechikib qoldim, xolos. Biroz kechikib qoldingiz, xolos. Osmon uzilib yerga tusharmidi? Hech narsa qilmaydi. Eri zindamiydi, qaynonangiz zindamiydi. Biz ham o'rganib qolganmiz. Uzr, oyjon. Kechiring. Qoyil, siz uzr so'rab charchamas ekansiz. Uzr so'ragan odam tavbasiga tayanib boshqa qaytarmaydi-da. Bo'lmasa bu uzringiz uzrga o'tarmidi? Boshqa bunaqa bo'lmaydi. Siz bunday qiling qizim. Uydagilaringizni bir chaqiring, mehmon qilaylik. Nega oyjon? Ha, nega bo'lardi? Aytyapman-ku, bir mehmon qilamiz. Bir mazza qilib qudanda gaplashib o'tiramiz. Xo'p oyjon. Oladiganlar soni yana bittaga ko'payibdi-da. Endi ayamasdan hammangni yo'q qilaman. Xayrli tong. Uyg'ondingizmi? Kofe, o'zingizga keldingizmi? Tushunmadim. Bu yerda nima qilyapmiz? Qayerdamiz o'zi? Qo'rqmang, shahardamiz. Men sizni hech qayerga o'g'irlab ketganim yo'q. Lekin qanaqa qilib? Men mashinada emasdim, uyda uxlab yotgandim. Qanaqa qilib bu yerda? Tushunmadim men. Hiç narsani eslolmayapman. Kecha kalitimni unutib qoldirgan ekanman.
Keyin uyga qaytib kirdim. Qarasam, Tobiz qochib yotgan ekan. Darrov sizga yordam berishga tushdim. Lekin nimadan bunaqa bo'layotganingizni bilmadim. Shuning uchun toza havoga olib chiqmoqchi bo'ldim. Mana chiqdik. Men kecha olib chiqqaningni eslayapman. Nimaga eslolmayotganingizni tushunmayapman. Axir o'zingiz o'z oyog'ingiz bilan yurib chiqdingiz-ku. Men ozgina yordam berdim xolos. To'g'ri, uyqusirayotgandingiz. Nima bo'lganini tushunmay qoldim. Qo'rqib ketdim. Bilmadim. O'zim ham hech narsani tushunmayapman. Nimaga o'zidan o'zi bunaqa bo'ldi? Balki jarohatingiz sabab shunday bo'lgandir. Hech qayeringiz og'rimayaptimi? Yo'q, shekilli. Mayli, qahvadan iching. Mashina haydashga qiynalmadingmi? Ha, rosa qiynaldim. Shunaqa ham katta mashina bo'ladimi? Tavba. O'zi yaxshimisan? Ahvoling yaxshimi? Ha, yaxshiman. Bo'pti. Xo'p, men ketdim ishga. Iloho amin. Xo'p, aka. Allohu akbar. Haliga biz bugun bir aylanib kelaylik. Qayerdan aylanib kelasizlar? Shu kamronni aylantirgan olib chiqmoqchi edim. Bo'pti, nechida chiqmoqchisan? Men o'zim olib borib qo'yarman balki. Yo'q, hojat yo'q. Ishingizdan qolmay qo'ya qoling. O'zim piyoda yurib chalg'imoqchiman. Yo'q, ishim ko'p emas. Piyoda yurish kerak bo'lsa, piyoda yuramiz. Aytayapman-ku, hojati yo'q deb. Ovora bo'lib, ishingizdan chalg'ib kelasizmi? O'zimiz chiqamiz. Sen shunda hozir mendan chalg'imoqchimisan? Sizdan emas, hammasidan. Hammasidan. Chalg'imoqchiman. Bo'pti, mayli, ehtiyot bo'ginda. Nimadir bo'lsa menga telefon qilasan, xo'p? Xo'p. Bo'pti. O'tir, chiqma. Men o'zim chiqib ketaveraman. Xo'p, mayli. Bo'pti. Yaxshi boring. Xo'p. Voy dadasi, aravachingizni olaylik dedim ha. Qachongacha aravachada yuraman? Voy tovba. Qo'y, undan ko'ra chaqir. Kim o'zi bu odam? Kim bor? Biror kim bormi? Voy dadasi, chiqyapti. Kelinglar. Assalomu alaykum. Keling. Ishon. Sen nega kelding? Men sendan qarzimni uzgani keldim. Uzolmaysan. Ket hoziroq. To'xta Ishon, to'xta iltimos. To'xta, teskari qaramagin iltimos. Nima istasang, men xo'p deyman. Qarzimni uzish uchun mol dunyo kerakmi, jon kerakmi? Mendan ol iltimos. Menga 100 o'g'irma, iltimos sendan. Qarzim qiyomatda qolmasin. Hech bo'lmasa, bironta bir muammoingni ayt. Men o'sharni bajarib hojatingni chiqaray, iltimos sendan. Faqat mendan 100 o'g'irma. 100 o'g'irma, iltimos. Men seni ikki dunyoda ham kechirmayman. Ishon. To'xta, Ishon. Ishon, to'xta. Ishon. Kim o'zi bu odam? Ishon. Nima bo'lyapti o'zi? Gapirsangiz-chi? Mashinangiz nega buncha kattaligini endi tushundim. Nega ekan? Sizni shu bo'lmasa, boshqa kichikroq mashina ko'tara olmas ekan. Og'ir ekanmi? Og'ir ham gapmi? Axir ko'tarmadim. O'z yurib chiqdingiz deding-ku. Ha, deyarli shunaqa. Agar turmaganingizda men sizni hech qachon uydan olib chiqolmasdim. Yoki bo'lmasa, zinadan dumalatib olib chiqardim.
Lekin kecha g'alati narsalar bo'ldi. Nima bo'ldi? Xafa bo'lmagin-u. Men ovqatdan allergiya bo'ldim deb o'ylayapman. Ovqatdan? Nimaga ovqatdan allergiya bo'lasiz? Stoldan faqat sen bergan narsani ichdim. Keyin birdan uyg'um kelib, hushimni yo'qotdim. Lekin allergiyada bunaqa bo'lmaydi. Balki jarohatim hali yaxshi bitmasdan ko'proq harakat qilgandir mana. Ha, o'zingizni juda oxirgi payt urintirib qo'ydingiz-da. Balki toliqqandirsiz. Balki. Shunaqaga o'xshaydi. Dadasi. Bu odam o'zi kim? Eski og'aynlarimdan. Ha, unda men nega tanimayman? Tanimaysan. Bu sen bilan bizni to'yimizdan ancha oldin bo'lgan. Shuncha yildan beri indamay yurib, endi sizga tushib qoldimi? Ha, xotin. Odam dard bilan to'shakka mixlanib qolsa, boshingdan o'tgan har bir narsa ko'z oldingdan birma-bir o'tarkan. Alloh bekordan bekorga dard bermas ekan. Gunohlarimizni to'kib olishga imkon berar ekan. O'zi nima ayib qilgansiz? So'rama xotin, so'rama. Dadasi, mana shu gap yashirishingiz hech qolmadi-da. Iltimos etdim xotin, menga boshqa savol berma. Yaxshi keldingmi? Ha, yaxshimisan o'zing? Rahmat, o'zing tuzukmisan? Ha, bo'ladi. Sen ham ifxonaga kelarkansan-a? Ha, keldim. Sochim bilan yuzimni qildirishga keldim. Bugun uchrashuvim bor. Shunaqami? Yaramas, ishing tushganda kelasan-a faqat. Voy, ahvolimni bilasan-u. Xafa bo'lma, lekin biroz shoshib turibman. Mayli, mayli, hozir. Rano. Labbay. Dugonamni sochini chiroyli qilib to'g'rilab qo'yasiz, xo'p? Ha, xo'p. Mayli. Keling, bu yoqqa o'ting. Men hozir shunda tashqariga chiqib kelay, tez kelaman. Rahmat. Iris bilan uchrashasizmi? Yo'q, kundoshim bilan. Piyoda aylanmoqchi eding-ku, sana ham ko'raylik-chi. Qayerga sayr qilar ekansiz? Lola, kuttirib qo'ymadimmi? Birozgina. Nima bu turish, Gulnora? Turishimga nima qipti? Shu turishingda kundoshing bilan uchrashuvga bormoqchimisan? Nima bo'pti? Nima endi shunga ham yasan-tusan qilayman? Erim Masu, kundoshim. Nimalar deyapsan, Gulnora? Namuncha sodda bo'lmasang? Odam kundoshini oldiga shunaqa xarob ahvolda chiqadimi? Uzr so'rayman, lekin ahvoling shunaqa juda ham yomon. Lola, menga farqi yo'q. Meni u bilan gaplashadigan gaplarim bor. Nima qilmoqchisan o'zi? U yaramas bilan kelishib olishim kerak. Toki meni hayotimga aralashmasin. Keyin men ham uni qidirib shaharga kelib ovora bo'lib yurmayman. Nima qilsang qilgin u, lekin u bilan urushib qolma. Biz nima? Tinchgina gaplashib o'tira olamizmi? Shunaqa deb o'ylaysanmi? Ha, shunday qilishing shart. Kuchli bo'lishing kerak.
Jonga tegdi Lola hammasi. Menga qara. Sen qaynona qaynoting bilan birgasan. Demak undan kuchlisan, tushunyapsanmi? Shuni unutma. Boshingni baland tut. Shuni ayt. Lekin Alisher akam u bilan yashaydi-da. Unga tepadan qarashing kerak. Unga har tomonlama ustunligingni bildirib qo'yishing kerak. Hech bo'lmaganda ham shuna qilib gapir, xo'p? Bilmadim. Harakat qilaman. Xullas, umuman pas ketma. Unga sir boy berma. Tushundingmi? Ha. Assalomu alaykum. Voy, Farxodjon. Voy, yaxshimi sizlar? Assalomu alaykum, xola. O'zim o'rgilib ketdim sizdan. Ha, mak chop qilib yugurib ketdingiz-ku. Ha, yurmasam bo'lmasdi-da, bolam. Ha, o'zing yaxshimisan, tuzukmisan? Ha, rahmat. Yaxshi. Sizdan bir xabar olib ketay deb keldim. Rahmat. Mashg'ulot o'tkazaman deb. Men siz ham yurib ketsiz. Qayoqda? Nega unaqa deysan, bolam? U yurishga kirmaydi. Zo'rg'a. 5-10 qadam yurayapman, xolos. U yoqqa charchab qolyapman. Bu juda ham zo'r. Hali hech kim bunaqa qisqa vaqt ichida oyoqqa turib yurib ketmagan. To'ppa to'g'ri, bolam. Qani, uyga kiraylik? Yo'q. Men qaytaman. Nega endi, o'g'lim? Amaki, sizni mashq qildiraman deb kelgandim. Qarasam, bunga umuman hojat ham yo'q. Bugun ko'p yurib qo'yganga o'xshaysiz. Ha, biroz yurtdilar. Unda mashg'ulot o'tkazishga hojat yo'q. Hayotda mashg'ulot bo'lishi shart emas, kir uyga choy ichamiz. Yo, rahmat. Lekin amaka, men sizga yana bir narsani aytish uchun kelgandim. Xo'p, quloqim senda, o'g'lim. Menimcha, Alisher sizlarga aytmagan. Unda sizlar bunga aslo yo'l qo'ymasdinglar. Xo'sh, nima ekan, aytaver. Qisqasi, Alisher go'zalga uylanmoqchi. Menimcha, sen adashyapsan, bolam. Chunki xotinni uyga olib kelgan. Buni bilaman. Lekin unga ham uylanmoqchi. Go'zalni ikkinchi xotin qilib uylanmoqchi. Nima? Bu xotin ustiga xotin olib, qo'sh xotin bo'lib yashamoqchimi? Shunaqa. Amaki, sizdan iltimos. U bilan bir gaplashib ko'ring. Hozir u qiziqqonlik qilyapti. Bilmadim, nimalarni o'ylayapti. Lekin bu qilayotgan ishi noto'g'ri. Buni o'zingiz ham juda yaxshi bilasiz. Gap men go'zalni sevishimda emas. Sizlar tomondan qarasak, to'g'ri. Ikkita xotin bilan yashash bu g'irt ahmoqlik. Nima deganing? Qip qizil ahmoqlik bu. Mayli, bolam. Men bora qolay. Ming bor uzr, sizlarni bezovta qilib qo'ydim. Unda ertaga kelaman. Xo'p. Mayli, xola. Yaxshi qolinglar. Yaxshi boring, sog' bo'ling. Nima bu ahvol, xotin? Voy. Uyga kiraylik, yuring, uyda bemalol gaplasha qolamiz. Mana keldik. Sanam, sanam, unaqa qilma. Eshitaman. Alo, g'olib, yaxshimisan, uka? Ha, rahmat, yaxshi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Vaalaykum assalom. Rahmat. O'zing yaxshimisan? Qayerdasizlar? Men shu ko'chada edim. Tinchlikmi? Uyingga kelgandim. Uying qulf. Nima, yana xotining qochib ketdimi? Nima qochib ketadi? Qayerga qochib ketadi? Qochib ketgani yo'q. Unda nega hech kim yo'q edi? Qayerdasizlar o'zi, g'olib? Ha, biza anaqa. Aylanishga chiqdi. Qayerga chiqqandinglar? Shu yaqin atrofdamisizlar? Ha, yo'q, yo'q. Shu uzoqroqda edi-da.
Ha, yaxshi. O'zi bir qo'ng'iroq qilib kelsam bo'lar ekan. Endi ko'chada o'tiramanmi kutib? Hali ver kelmaysizlarmi? Yo, biz hali 1-2 soatcha qaytmaymiz. Ha, yo'g'ay. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Sizlarni ko'rgani keluvdim. Bir xabar olib ketay degandim-da. Ha, bo'pti, opa, uzr aytib qo'yganingizda uyda bo'lardim. Ha, bo'pti, uyga kelsang qo'ng'iroq qilgin. Keyin o'tarman. Xo'p, xo'p. Xo'p, bo'pti. Bo'pti, mayli. Sanam, sanam, qayta-qayta bitta xatoni qilaverma, men qayta-qayta kechiravermayman seni. Va nihoyat. Kechadan beri ketmadingizmi? Nima? Sen meni ustimdan kulyapsanmi? Sen qaysi miying bilan bu yerga kelyapsan? Sen o'ldirishimni bilasan-ku. Men bilan o'ynashyapsanmi? Men bilan, ha? Sen Amirni kimligini bilasanmi? Qayoqdagi bir erkakka ilakishib menga qarshi chiqyapsanmi? Men unaqa qilganim yo'q. Gapimni eshitsangiz-chi, men sizga tushuntirib beraman hozir. Nima deding? Men sizni o'ylab qildim. Nima deding? Meni o'ylab? Sen meni o'yladingmi? Demak, sen meni o'ylaganing uchun kelib boshimga uribsan-da. Menga qara. Bu ertagingni borib shahzodangga aytasan. Tushundingmi? Ha, nima? Qamalib ketishingiz kerakmidi? Sizni deb shunaqa qildim. Ozgina aqlingizni ishlatsangiz-chi? Alisherni o'ldirganingiz bilan ish tugab qolmaydi. Yo'q, yangisi boshlanadi. Bekordan bekorga qamalib ketasiz. Qolgan nima bo'ladi? Temur ham jinxonada qoladi. Xotini ham birovda qolib ketaveradi. Menga qara, hech narsa bo'lmasdi. Kim bilib o'tirdi uni men o'ldirganimni? Nima? Sizningcha militsiyalar ahmoq deb o'ylaysizmi? Bir deganda topib oladi. Menga qara. Men senga ishona olmay qoldim. Ishonishga majburmassiz. Lekin men bor haqiqatni aytdim. Agar yoqmayotgan bo'lsam, siz bilan boshqa ishlamayman. Xo'p. Ana, istaganingizni o'ldirib, istaganingiz bilan xohlagan odamingizni o'ldiravering. Keyin bemalol qamalib ketavering. Xo'pmi? O'zini o'ylamagan telba. Buni yeb olmaysizmi? Dadasi? Ha? Yemayman. Ertalabdan ishtahan rasvosini chiqarding. U qanaqangi kunlarga qolding, xotin? Bu nimasi bo'ldi endi? Qachon qaramay o'g'lingni yonini olganing olgan. O'g'ling bo'lsa, tavbasiga tayanmabdi. Anov Farhodning gaplari to'g'ri. Ha, endi go'zalga uylanmoqchi ekan. Men tushunmay qoldim, bu qanaqasi? Ha, nima qilsin? O'zini xotinidan xotin chiqmagandan keyin nima qilsin bolam bechora? Boshqa joydan mehr izlaydi-da. Nima? Seni bu voqealardan xabaring bormidi? Hoy, sendan so'rayapman, seni xabaring bormidi? Nega menga shu paytgacha aytmading? Meniku xabarim yo'q edi, lekin o'g'limdan xafa emasman. Xotin, uni yonini olma. Olaman. Chunki u haq. Faqat ukam, jiyanim durmasdan o'g'lingizni ham o'ylasangiz-chi? Uni o'rniga o'zingizni qo'yib ko'ring. Xotiningiz nomusiz chiqqanda yasharmidingiz? Chidarmidingiz? Undan keyin. Keyin to'ydan keyin xiyonat qilganini bilsangiz, nima qilardingiz? Undan keyin o'zimni bolam deb yurganingiz,
birovni bolasi bo'lib chiqsa, chidarmidingiz? Yo'q. Siz o'sha kunni o'zidayo xotiningizni chavaqlab ko'chaga uloqtirgan bo'lardingiz. Biz faqat o'zimizni o'ylamasligimiz kerak. Alishirni ham o'ylaylik. Ne kunlar tushyapti bolamni boshiga? A? Bas qil xotin. Bas qil. Yonini olma dedim senga. Baribir meni fikrimni o'zgartira olmaysan. Axir bu qip-qizil ahmoqlik. Bitta xotin deyplasin, ikkinchisiga bola bormi? O'zing o'ylab ko'r, ikkita xotin bilan yashab bo'ladimi? O'g'lingchi o'zi bilmagan holda xato qilyapti. Bilmadim. Men ham ikkita xotinlilarni, ikkita xotin olayotganligini oqlayotganim yo'q. Undan ko'ra Gulnorani javobini berib-varish kerak, yo'qotish kerak uni. Ana undan keyin xohlagan qiziga uylansin. Bu nima ahvol Gulnorani uyga olib kelib qo'yib, men asablarimga tegib. Endi boshqasiga uylanaman deydi. Ha, boshqasiga uylansa, a Gulnorani menga nima keragi bor? Gulnorani meni peshanamga olib kelib qo'yib, o'zi narg'i xotini bilan alohida yashamoqchi. Tavba, tavba. Mana shunga asablarim buzilib ketyapti, xolos. O'g'lim, bu yerga nega kelganimizni bilasanmi? Yo'q. Nimaga oyi? Haligi. Bu yerga shunchaki keldik. Kiring ichkariga. Yo'q, men kirmayman. Yo'q, kirmayman. Bolam, bola. Bolani olib ketsin. Men kirmayman. Kechirasiz. Bolani olib chiqib turishga to'g'ri keladi. Nega? Timur bolani ko'rib kirgisi kelmayapti. Bola jonim, akang bilan tashqariga chiqib meni kuttir, xo'p? Xo'p. Qani, yura qolaylik. Nima bo'ldi? Nimaga unday qildingiz? Bolani nega olib kelding? Sana? Nega? U sizni tanimaydi, lekin siz ko'rishingiz kerak deb olib keldim. Nega bunday qildingiz? Nega shu paytgacha ko'rganingiz yo'q? O'zingizni ham ko'rsatmadingiz. Ko'rsata olmas. Oyim qani desa nima derdim? Unda nega hozir ko'rishib gaplashgisi kelmadi? Men o'g'lim bilan bu ahvolda tanisha olmayman. Men o'g'limni ikkinchi bu yerga olib kelma. Buning uchun shunga yarasha odam bo'lishingiz kerak. Sana. Men unga shunchaki onasini top bermoqchi edim. Nima bo'ldi? Haqiqat achchiq bo'lar ekanmi? Timur aka, menga qilgan yaxshiligingizni qadrlayman. Lekin endi iltimos qilaman. Bizni tinch qo'ying. Hayotimizdan chiqib keting. Men Kamronga G'olib akani dadasi deb o'rgatganman. Yo'q. Sanam. Bu nima qilganing? O'g'lim faqat meni dada deydi. G'olibni dada demaslik kerak, sanam. Shuni tushunyapsanmi? Boshqa ilojim yo'q. Men o'g'limni kelajagi uchun shuni qilishim kerak axir. Bo'ldi endi. Tugadi hammasi. Agar meni chindan sevsangiz, meni baxtli bo'lsin desangiz,
Oilamni tinch qo'y. Sanam, meni bolam g'olibni dada demasligi kerak, sanam. G'olibni ota demasligi kerak, sanam. Shoshma. To'xta, sanam. O'tiring. O'zingizni bosing. Seni uzoqdan bitta da tanidim. Qishloqdan kelganing bitta da bilinib turibdi. Seni xursand qilay dedim. Qolgani bir tiyin. Juda ham mehribonsan, Asalim. Xo'sh, nima gap? Nega meni bu yerga chaqirding? Senga bir narsani aytib qo'ya degandim. Aniqrog'i, oxirgi marta ogohlantirish uchun chaqirdim. Sen bo'layotgan ishlarni hayotingga qarab aytyapsanmi? Yoki og'zingga kelgan narsani gapiryapsanmi? O'ylab ko'r. Kim kimni ogohlantirish kerak? Seni to'ying bo'lgan kundan boshlab Alisher aka meni sog'inishni boshlagan. Haligacha mana shu narsalar davom etib kelyapti. Mana oxiri yetib keldilar. Seningcha endi hammasi boshqacha bo'lishi mumkinmi? Sen shunaqa deb o'ylashing mumkin. Lekin men qaynonam, qaynotam bilan birgaman. Sen esa ularni oldiga yaqinlashtira olmayapti ham. Adashasan. Meni u yerga olib bormaganlarini sababi shaharda alohida er-xotinlardek yashayapmiz. Sen bo'lsa ha? Men xizmatkorman. Erimmi, qaynonammi, qaynotammi xizmatkorman. Ayollik burchim ham shu. Lekin senchi? Sen Alisher akamga o'ynash bo'lyapsan xolos. Zerikkanida seni oldingga borib turadi xolos. Boshqa hech kim emassan. Ular menga uylanyaptilar. Bu bir bahona. Aslida maqsad birga yashash, farzandli bo'lish, oila qurish emas. Agar maqsadi shu bo'lganda Alisher aka men bilan ajrashib, ota-onasini oldiga seni olib borgan bo'lardi. Lekin bunaqa bo'lmadi. Sen haqiqiy xotin emassan. Shunchaki sen tashqaridagi jazmansan xolos. Alisher akam shunchaki harom yurmaydi deb seni nikohiga olyapti xolos. Menga qara. O'zingcha meni jahlimni chiqaraman deb har xil gaplarni gapirma. Men bor gapni aytayapman. Istaganingcha tushun, go'zalim. O'ylab ko'r. Bundan keyin hayoting mana shunday o'tadi. Alisher akam charchaganda uni ko'nglini xushlaysan xolos. Alisher akam endi seni oldinga bormaydilar. Ular shaharda men bilan birga yashaydilar. Mendan kechib seni oldinga borishi mumkin. Lekin ota-onasidan kechib seni oldinga hech qachon bormaydi. Maslahatim yana bir o'ylab ko'r. Seni o'rningda bo'lganimda tayyor erimdan ajrashib, birovni eriga jazman bo'lmasdim. Meni aytishga urinma. Bu orzularing hech qachon amalga oshmaydi. Alisher aka meni sevadi. Ula faqat meniki. Oldin ham shunaqa edi, bundan keyin ham shunaqa bo'ladi. Qachondir kimdirdan ketish kerak bo'lsa, u faqat sen bo'lasan. Buni esingdan chiqarma. Sen ham bergan va'dangni unutma. Unutganim yo'q. Go'zalga uylanmoqchi ekansan. Buni sizga kim aytdi, to'g'ri? Menga u kelinlik umuman kerak emas. Men Abdulla akani kuyov bo'laman. U klinikada bir necha yil ishlaganman. Hatto oyim ham qo'ng'iroq qilganimda sizni ahvolingiz haqida gapirmaganman. Meni bu gaplardan xabarim bor. U xotin bolamni o'g'irlab ketgan, tushunyapsizmi? O'zim ham topolmayapman. Vaqtida hammasini to'xtatish kerak. Meni oxirgi umidim Farhoddan. Agar eplasa epladi. Shayton isidan, nafs o'sidan qocholmay qolgan jayronmi nomus? Men
sökülgen, bugün keçilgen ey iman mı namus, arzan mı namus, sersan mı namus, namus sizlerge, yalgan mı namus, taşlep getirgen ey kadri tökülgen.